Bugun qanday ob-havo bo'ladi? Assalomu alaykum, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. O'zgidromet bugun 2-yanvar kuni kuzatiladigan ob-havo prognozini e'lon qildi. Unga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 2-3 daraja iliqdan 3-8 daraja sovuq bo'ladi. Kunduzi 1-2-yanvardan 3-8 daraja iliq, 3-4-yanvarda 2-3 daraja iliq, 5-8-yanvarda 0-5 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 3-yanvarda ba'zi joylarda yomg'ir qorga aylanishi mumkin. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 0-5 daraja iliq bo'ladi. Kunduzi 1-yanvarda 7-12 daraja iliq bo'ladi. 8-yanvarda 10-15 daraja iliqdan 3-8 daraja iliqqacha o'zgarib turadi. Navoiy viloyati shimolida kechasi 2-3 daraja iliqdan 3-8 daraja sovuqqacha o'zgarib turadi. Kunduzi 1-2-yanvarda 3-8 daraja iliq, 3-4-yanvarda 2-3 daraja iliq, 5-8-yanvarda 0-5 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 3-4-yanvarda ba'zi joylarda yog'ingarchilik yomg'ir qorga aylanishi mumkin. Tuman tushishi mumkin. Harorat 1-yanvar kechasi 1-6 daraja, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi. 2-yanvar kechasi 2-3 daraja iliq, kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. 3-yanvar kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. 4-yanvarda 3-3 daraja iliq, kunduzi 0-5 daraja iliq bo'ladi. 5-7-yanvarda 2-3 daraja iliq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi. 8-yanvar kechasi 2-3 daraja iliq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 1-yanvarda yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat Surxondaryo viloyatining ba'zi joylarida yomg'ir yog'adi. 2-3-4-yanvarda yog'ingarchilik kutilmaydi. 3-yanvarda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, tuman tushishi mumkin. Harorat 1-yanvar kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 7-12 daraja iliq bo'ladi. 2-yanvar kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. 3-yanvar kechasi 2-7 daraja iliq, kunduzi 7-12 daraja iliq bo'ladi. 4-8-yanvar kechasi 2-3 daraja iliq, 4-yanvarda 3-8 daraja iliq bo'ladi. 5-8-yanvarda 8-13 daraja iliqqacha ko'tariladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Faqat 2-5-8-yanvarda yog'ingarchilik kutilmaydi, tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 3-8 daraja iliqdan 5-10 daraja iliqqacha ko'tariladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Vaqti bilan yomg'ir va qor yog'adi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 2-7 daraja sovuqdan 2-3 daraja iliqqacha ko'tariladi. Kunduzi 2-3 daraja iliqdan 2-7 daraja iliqqacha o'zgarib turadi.